Assalomu alaykum, YouTube kanalida bizni faol kuzatayotgan obunachilarimiz. 2025-yil 4-aprel sanasida mana dekabrda ekilgan vishня qora giloslarimizni qatqalarini bo'shatkizyapmiz. Mana holatlarini ko'rib do'stlar. Mana chiqib qolgan bitta ikkita o'tini olgizib, holatlari zo'r. Danaklar zo'r chiqqan. Xudo xohlasa, bular avgustga, sentyabrga payvand qilishga tayyor. Mana qolgan chiqib ketadi. Sekin kimda qanaqa nav bo'lsa aytaverasizlar, vishня qora gilosiga payvand qilib beramiz. Undan tashqari подвойlarimiz ham bor. Chiqishlari zo'r. Mana opalar bari qatqalarni bo'shatib chopib ketishyapti. Dekabr oyida ekilgan. Farg'onalik bog'bon kanalini kuzatib boringlar. Xudo xohlasa, kun yangilardan tashlab boramiz. Video qo'llab-quvvatlash uchun bitta layk bosib qo'yasizlar. Sog' bo'lasizlar, salomat bo'lasizlar. Mana holatlari. Vishня qora gilos.